Sevimli Atomimdan Go'zalichkam kelganlar. Man bir ikkita narsalar aytgan edim. Go'zalga har doim oladigan narsalarim mana. Зубная паста m bilan щётка m обязательно, esinglarda bo'lsa, oldin ko'rsatardim sizlarga, yo'llarga olib ketishga. O'zi nimadi, shuni ayting endi. Nimaligini topa olmaganman. Bu tish tozalaydigan ekan. Bir marta och aytolmaganman, rahmat. Keyin mana bunaqa zo'r yangilik kelibdi, qizlar. Mana peshonalaringizdan ikkita chiziq, keyin qaysi taraflaringizga yana? Ko'z atrofi. Ikki tomoniga. Mana sinish bo'lsa, mana bunaqa anaqasi kelibdi. Nimada? Botoks balzam ekan. Mana o'zlari oldilari ko'rsataman sizlarga. Mana peshonamga ikkita chiziq paydo bo'ldi mani ham. Mana shunaqa narsa ekan. Atominki, bilasizlar, qanaqa zo'r bo'ladi, qizlar. Ochiladi. Mana shuni ochib, Mana bunday xuddi pomadaga o'xshaydi. Pomada o'xshaydi. Peshon